hurmatli talabalar, bugungi mavzuimiz tovushlarning harfiy sistemada ifodalanishi. Biz bilamizki, tovushlarimiz 7 ta nom bilan ataladi va bu nom o'z navbatida harfiy sistemada ham nomlanadi va bu usul juda ham keng tarqalgan. Ularning harfiy sistemada ifodalanishi quyidagicha: do tovushimiz S, R tovushimiz D, mi tovushimiz E, fa tovushimiz F, G tovushimiz, sol tovushimiz G, la tovushimiz A hamda si tovushimiz H yoki B harfi bilan nomlanadi. Yuqoridagi jadvalda ko'rib turganingizdek, bu jadvalimiz tovushlarning harfiy sistemada ifodalanishidir. Nota tovushlarning harfiy sistemasi, harfiy tuzilmasi lotin alifbosiga asoslangan. Ammo u ozginagina o'rtada xatolik ketganligi, noto'g'ri joylashuviga sabab shuki, o'rta asrlarda asosiy tovushimiz la va undan keyingi tovushimiz si tovushi olingan va shu sababdan ham lotin alifbosiga ozgina noto'g'ri ko'rinishda ketgan va keyinchalik ilmiy tadqiqotlar, olimlarning izlanishlari natijasida asosiy tovushimiz do tovushi olinib, xuddi shunday harfiy sistema tasdiqlangan. Va yuqoridagi jadval bu o'rta asrlarda foydalanilgan harfiy tuzilma hisoblanadi. Undan tashqari notalarimiz hosila pog'onalar orqali hosil qilinadi. Hosila pog'onalar bu alteratsiya belgilari orqali hosil bo'lgan pog'onalarga hosila pog'onalari deb ataymiz. Diyez S, bemol diyez is, bemol S, double diyez sis, double bemol SS kabi harfiy tuzilmada nomlanadi. Undan tashqari major, dur, minor, mol. Agar biz major tanaligini yozadigan bo'lsak, uni katta harf bilan, minor tanaligini yozadigan bo'lsak, kichik harf bilan yozamiz. Masalan, do major deydigan bo'lsak, major bo'lganligi uchun do S, major esa dur, mi major, mi E, major, dur. Minor deydigan bo'lsak, fa minor, kichik harf bilan quyidagicha G, minor, quyidagicha yoziladi. Agar biz tovushni sol major demoqchi bo'lsak, agar giz, dur, sol minor demoqchi bo'lsak, sol diyez minor demoqchi bo'lsak, giz, mol kabi ko'rinishda yozamiz. Uchta qoidadan mustasno bo'lgan tovushlarimiz mavjud. Bu si bemol tovushi, si bemol B, major bo'lsa, katta bo'lsa B, minor kichik bilan yoziladi. Mi E bilan, mi bemol ES. Talaffuzda noto'g'ri talaffuz qilinganligi, talaffuz uchun qulay bo'lishi uchun bitta E harfi tushirib, mi bemol S deb yoziladi. La bemol tovushi esa talaffuzda AS noto'g'ri talaffuz qilinganligi uchun, talaffuzda qulay bo'lishi uchun as nomi bilan yoziladi. Uchta qoidadan mustasno bo'lgan shu tovushimiz bor. Shu harfiy tuzilmamiz ikkita E tovushi tushib qolib, S, as va si bemol B nomi bilan ataladi. Bundan tashqari har bir oktavani ham biz raqamlar orqali ifodalaymiz. Katta oktavaning harfiy tuzilmada katta harf bilan, masalan, la demoqchi bo'lsak, katta oktavada, kichik oktavada esa kichik harf bilan yozamiz. Birinchi oktavadan 5-oktavagacha bo'lgan tovushlar joylashuvi esa, masalan, la birinchi oktavada yozmoqchi bo'lsak, la 1, yoki la 3-oktavada yozmoqchi bo'lsak, yoki bunaqa chiziqchalar bilan ham ifodalashimiz mumkin. Masalan, fa 4-oktava bo'ladigan bo'lsa, 4ta chiziqcha yoki sol. Masalan, sol tovushimiz 1-oktavada oladigan bo'lsak, bitta chiziqcha qo'yamiz. Agar do tovushimiz 4
uchta chiziq, to'rtinchi oktavrda bo'lsa to'rtta chiziq yoki 4 yoki yoniga 5 deb yozsak ham bo'ladi. Agar katta oktavada yozmoqchi bo'lsak, katta dor, katta harf bilan katta S, kichik harf bilan kichik S kabi usulda yoziladi. Bu ko'rib turganingiz notalarning harfiy tuzilmada joylashuvi edi. Slaydda ko'rib turganimiz esa notalarning oktavalari bo'yicha joylashuvi quyidagi yuqorida ko'rsatilgan tartibda joylashadi. Mustaqil ishlash uchun topshiriqlar mavjud. Hurmatli talabalar, uyga vazifa berilgan topshiriqlarni mukammal darajada o'rganib kelish. E'tiboringiz uchun rahmat.